Assalomu alaykum, chorva ishqibozlari. Bugungi syomkamiz Samarqand viloyati Badal mahallasidan bo'lyapti. Xo'sh, rekord yangilanadi. 1 ton 300 mi, endi bilmasam, bu qanchalar chiqadi. Bu juda katta novvosimizga taroziga kelganmiz. Video syomkasini qo'yamiz yana, kilosini. Bu ikkita video bo'ladi bu, xudo xolasa. O'zbekiston bo'yicha vizib qo'ymoqchi bu mol egasi. Boqqan akamiz. Biz tarozi xizmatiga kelganmiz. Samarqand bo'ylab yuramiz bizlar. 93lik kod bilan 308 50 87 telefon raqamimiz. Telefon qilsalaringiz, Samarqand bo'ylab borib, bunaqa katta-katta cho'l novvoslar tortib kelamiz. Shu novvosimizni tortamiz, xudo xolasa. Janavor qarang, devor qator bo'lib ketdi. Hammaga shunaqa novvoslar boqish nasib qilsin. Ana shunaqa havas boqqan, havas qilganlar bitta lakcha bosasizlar. Xudo xolasa hammaga tarqalsin mana shunaqa novvoslar. Ko'rish nasib qilsin. Flash. O'zbekistonga vizit. O'zbekistonga vizit. Ha, rais bu. O'zbekistonga vizit. Zeridan zeri bo'lsa mana vizit. Mishka, Mishka. Jim. Jim, Mishka.